Aychikilali hechali. Videoni oxirigacha ko'ringlar, mebellarni saralarini olib kelib qo'yganmiz. Xitoy ko'rchalar bo'ladi, okalar. Подписка tugmasini bosib qo'yish yodinglardan ko'tarmanglar. Горка mizni ko'ryapsizlar, katta, gigant, чёткий, hamma joyi 100% zo'r. Keyin mana bu komodimiz bor, buni ham holatlari zo'r holat turibdi. Yana plyusga bitta горка miz bor. Uchalasini 200 dollarga beraveramiz. 6 metrli stolimiz, oyoqlari tombadan yasalgan, okalar, 100% Toshkentlik фабричный stoli bo'ladi. Narxiga qiziqayotganlar bo'lsa, atiga 250 dollarga beraveramiz. Haqiqiy sifat, haqiqiy mebel, haqiqiy stol, stul. Mana shunaqa bo'ladi, okalar. Итальянский holatlar идеальный turibdi. Oyoqlari tombada bo'ladi, ochiladi, yopiladi. Hamma yo'g'i чёткий. Buni narxini atiga 200 dollarga beraveramiz. Xo'p, ko'rsanglar bo'ladi, okalar. Mana bitta to'rttaligimiz bor, stol mana bunaqasiga. Buni кухня ga ishlatsanglar bo'ladi. Buni narxini 100 dollarga beraveramiz. Bu to'rttaligimiz, bu dumaloq stol bo'ladi. Mana shunaqaga qiziqayotganlar bo'ladigan bo'lsa, buni narxini ham 100 dollarga beraveramiz. Akalar, uchinchi горка mizni ko'rsatmoqchi. Mana bu горка bo'ladi. Buni tekinga qo'shib beramiz. Narigini ikkalasi 200 dollarga olganga, buni tekinga qo'shib beramiz. Videoni oxirigacha ko'rdinglar. Bitta layk bosib qo'yinglar, maksimal tanish jo'natinglar. Telegram kanaliga o'tsanglar, bundan ham arzon narsalarni qo'yib boryapmiz. Huh.